Soldan olan sekin. Soldan zor bol yaptı. Bir de hem çırağıyla soda. Bozor da benim kızı gıcağı hemen şeyde. Şimdi kör sattı öyle de. Ne için bana? Yakın kep kaldınız mı? Bana videoda hem öyle almışsın. Koşayın kaçı bu az yine koşayın. Yakışırlayken. Koçkalla kozularım zor eken. Bakadı yan eken. Bir de çırağı. Bir adak. Ona böyle git tur yarım. Savda oca bana eken. Ne çıpıl savda böyle yaptı? 2 milyon önce satı löptü. Koçkalla eken. Assalamu aleyküm. Salohiddinov kanalining aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqbozlar, YouTube ishqbozlari, hammalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba 12 may 2024 yil biz Namangan viloyati Chust shahri Chust chorva bozoridan akalar qo'ylar narx-navolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videomizda kamchilik xatolar bo'lsa, ma'zur tutasizlar albatta. Videomiz yoqsa bir donagina like bosib qo'llab-quvvatlab do'stlaringiz gruppalariga, chorva gruppalariga Fadilitsa qo'shlarini so'rab qolamiz. Hurmatli akalar, bozorni bir qator chiroyli qo'ldan kelgancha aylantirib ko'rsatib chiqaman. Likni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Kommentariyani ham ochib qoldiraman. Savol va takliflar bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'tib yozishlaring mumkin. Xohlasa bugun bozor asa qizishiga keldik. Juda ham chiroyli bo'lyapti bozorlar. Kanalimizni ko'rayotgan mehmonlarimiz bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonida notifikatsiya yoki obuna bo'lish tugmachasi turibdi. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz bizda. Har kuni yangi kirgizib borilayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar akalar. Qani ketdik. Sizlar ko'p kutilmagan holatda biz syomkamizni boshladik. Likni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar akalar. Sekin savdo bo'layotgan joylardan ko'rsatib o'taman. Bozorlar bugun juda nihoyatda zo'r bo'lyapti lekin. Masalan qizishiga keldik. Juda ham avjida. Qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Qo'llab-quvvatlab turgan akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Ana akalar, semiz qo'chqonlar qatoridan boshladik. Videoni o'tkazib yubormay ko'rsanglar, yana bolalardan ham chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Sekin bozorda aylantirib, savdo bo'layotgan joylardan ko'rsatib o'ramiz akalar. Savdolar bo'lamiz, sekin chiroyli. Savdo bo'lyapti shunga. Savdoga bar ekan, necha pul savdo bo'ladi akalar? 41 aka. 41, rahmat. Salomat bo'ling. 4 million 100 ming so'm savdo bo'lyapti degan mana shu qo'chqorimizga, mana shunga. Nihoyatda chiroyli lekin yaxshi semirgan, et qoshi yaxshi. Necha yosh aka buni yoshi? Tishi 2 yosh. 2 yosh, ha? Isha ekan. Rahmat, salomat bo'ling. Juda ham chiroyli lekin 4 million 100 mingga savdolaring bersin. Mana jala bozor ishkasini oralatib kelgan savdo bo'layotgan joylardan ko'rsatib boraveramiz. Mana. Hoji bo'y necha pul narx aytilyapti bu katta qo'chqorga? 10.5 10.5 Juppiga 10.5 million savdosi bo'ldi, ha? Rahmat. Juppiga 10 million 500 ming so'm savdosi bo'libdi. Mana qaranglar. Qo'chqorni kattaligini bir qaranglar, lekin. O'shanda 5.5 milliondan oshiq bo'ladi-da, juppiga 10 million 500 ming so'm savdosi bo'libdi. Juda ham chiroyli lekin. Kattaligi kattaligi. Jonivor suyagi ham yo'qolib qolgan, juda chiroyli degan. Ketib qolganlardan sekin ko'rsataveramiz akalar. Bozor bo'layotgan joylardan aylantirib, bozorda odamlar ko'p. Xato va kamchiliklar uchun albatta ming bor uzr so'ragan holda savdolarni olamiz. Nechta savdo qilishda aka buni? 5 million. 5 million, ha? Rahmat. 5 million so'm savdo bo'libdi o'rtadagi katta qo'chqorga narginggacha ishib. Savdo bo'lmadimi? Mana uncha. 4 million sotilmadi mashinasi 4 millionga. Qirg'izistondan kelgan qo'chqonlarimiz ekan. Hayotda chiroyli. Yaxshi semirgan ekan. 100 150 ga yaqin chiqadi mana. 130 atrofida tirik vazni. Tirik vazni chiqadi, ha? 130 ta atrofida. Baholasa plus minus endi to'g'ri tushunasizlar albatta. Taxminan aytib o'tib ketamiz plus minuslariga. Rahmat, salomat bo'ling. Katta kichik qilib qo'chqonlardan sekin ko'rsatib o'ramiz akalar bozor ichkasidan. Assalomu alaykum, necha pul deyapsiz aka? 18 million. Juppiga. Mashalloh, 18 million naq aytilyapti juppiga. Barakasi bo'lsin. Bu zot qanaqa buni hisorim?
so'ragan o'xshab turibdi-da. Kommentariyada yoz bilgan aka-ukalarimiz yozinglarchi qanaqa ekan. Toni nihoyatda silliq ekan-da, tukun to'kib yuboradigan ekan qo'ydan. Juda chiroyli qo'y ekan lekin. Qo'chqoram zo'r semirib qo'yibdi. Tarozga qo'ydingizmi? Amaki, tarozga qo'yilganmi? Yo'q, qo'ymadingizmi? Qanchadan chiqadi tirik vazni? Kim biladi? 100 dan qadar bo'lsa-da. Baholasa, barakasini bersin. Juda ham chiroyli, yaxshi boqibsiz. Necha yosh hozir yoshlar bular? Bilasiz. Shagagan bo'lsiz, qo'nonasiz. Ikki tish, to'rt tish shagagan. Barakasini bersin. Juda ham yaxshi. Juda ham zo'r. Shunaqa, rahmat amaki, salomat bo'ling. Huzuringizda bo'lsin. Salohiddin o'z. Baholasin. Soldan olamiz sekin. Osh birinchi palvon. Mani ham mujallim bor. Savdoga baraka akalar. Nech kun savdo bo'lyapti aka? 9 bo'lyapti aka. Chupigami? Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Juda ham yaxshi. 9 million so'm savdosi bo'lyapti. Juda ham chiroyli. Salohiddin. Akam olib qo'ying. Akalarimiz chiroyli savdo qilishyapti lekin. Ko'pincha ozroq qosish niyati bormi? Mana biz ham olib qo'yamiz. Suvitadigan qilib so'raymiz. Like bossin ha? Rahmat, rahmat. Salomat bo'linglar. Juda ham chiroyli savdo bo'lyapti lekin. Juda ham yaxshi lekin. Xudo xolasa. Rahmat. Salomat bo'linglar akalar. Bozoringizlarni yaxshi. Xo'p. Ana hurmatli akalar, sekin bozor ishkasidan. Kep necha pul savdo ko'ribdi? Bozor. So'radimi? Necha pul? 5.5. 5 million 500. Yaxshi, 5 million 500 so'rab keyingi qo'chqorimizga. Juda ham yaxshi lekin. Yosh qanaqa ekan buni yoshi? Yoshi nechtish? Bilmaysa. Yaxshi. 4 tishga o'tgan shaklida katta qo'chqor ekan, barakasini bersin. Taroziga qo'ymadingizmi? Taroziga qo'ymadingizmi? Jonivor 100 kilodan tepa bo'lsa kerak. 100-110 atrofida chiqib qolishi mumkin. Judayam yaxshi semirgan ekan, suyagi ham yo'qolib qoldi jonivor. Rahmat, salomat bo'ling. Hoji bova, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nechi puldan deyapsizlar buni? Qo'chqonlar? 5-dan. 5-dan kami bor. Qanchadan savdo bo'ldi? 9 million ha? Jicha qopda savdosi. Pishib qopdi ujo. 10 million narx aytilyapti, 9 millionga sotilmay turibdi. Judayam yaxshi. Judayam chiroyli lekin. Hoji bo'lamiz, tanigan bilgan aka-ukalarni laykni bosib yuborasizlar. Rahmat, bozorlaringiz bersin. Salomat bo'linglar. Hurmatli aka-ukalar, savdolarni olamiz. Savdolar juda zo'r bo'lyapti. Akalar savdoga baraka, necha pul savdo bo'lyapti? 8 million 800 million. Mana shu ikkovmi? 8 million 800, rahmat. 8 million 800 ga juda chiroyli savdo ketyapti. Mana shu bo'sh qo'chqorlar mana shunga. Hatto yaxshi semirgan ekan jonivor bu ham. Et yaxshi. Suyagi ham yo'qolib qolgan bularni ham. Hatto pishgan qo'ylar chiqaraganda tushdi ham juda zo'r pishgan. Dumbalari ham osilib ketdi jonivorni. Tirsillab, tirsillab ketdi jonivor. Tirs-tirs etkizdir, like qo'yib bosib qo'yasizlar. Juda ham katta qo'chqonlar serob bugun bozorda. Nihoyatda to'lib ketgan. Shu nariyoqdan bitta savdo bo'lyapti. Akalardan nari tomondan juda chiroyli savdo bo'lyapti. Sizga ko'rsatib o'taman savdo bo'layotgan joylardan. Eng bozorda eng qizig'i savdo bo'layotgan joylarida. Juda qo'lini ushlab ikki marta qisib baraka bo'lgani juda chiroyli. Ketdik. Amaki necha puldan savdo qildi ulardan? Assalomu alaykum. Savdosi bo'ldimi? Qorasini 4 million qilishdi. Qorasini 4 million, mashalloh. Mana hurmatli akalar, 4 million bo'ldi qorasi. Mana uchun mana sarig'i. Yo, buni siz emas, uni qorasini 4 million qilishdi. Buni savdo bo'lgan yo'q hali? Yo'q, hali. Rahmat. 4 million so'm. Juda ham chiroyli narxlar degan. Juda ham zo'r. Mana akalar, katta qo'chqonlar sekin ko'rsatib o'ramiz. Kep, assalomu alaykum. Nech pul deyapsizlar? 5 deyapti. 5? Savdosi bo'ldimi? Nech pul bozor pul berdi? Bozor necha pul berdi bozor? 4.5 million so'm bozor pul beribdi. Savdosi bo'libdi 4.5 ga. Juda ham yaxshi lekin, juda ham zo'r. Yoshlari qanaqa ekan aka bularni? Hali qo'zi. Qo'zimi? Qo'zi ekan, hali tish buzmagan jonivor. Juda ham chiroyli lekin, bo'yi bo'ydor ekan, hurmatli akalar.
buni qaranglar. Men kamerani sal teparoqdan ko'rsatyapman, o'shaning uchun sal kichikroq ko'rinib qolishi mumkin. Hatto bo'ydor katta qo'chqor ekan bu yer. Mana. Qanday qilsam? Jonda juda ham chiroyli ekan. Masalan, endi semiradigan xonasiga ham kelib turdim ular ham o'zi ekan. Ya'ni ozgina boqaman degan akukalarimiz bo'lsa, juda ham chiroyli ketadi degan. Barajasini bersa. Hatto yana bitta katta qo'chqor turibdi. Mana 1 metrdan oshiq bo'lsa kerak mashina bo'yiga. Juda ham baland aka, assalomu alaykum. Nechi pul narxatsiz? Aziz Jabs aka? 6.5. Mashinagami? Mashalloh, 6.5 million so'm savdosi bo'pti. Qo'chqor nihoyatda katta, lekin bo'ydor ekan jonivor. Yosh qanaqa ekan aka buni? 4 yosh, ha? Hojiboy sizga qaraydimi? 4 yosh, ha? Juda ham chiroyli, lekin yaxshi boqibsiz. Barakasini bersin. Juda ham yaxshi lekin. Narginga chi hojiboy, narginga savdo qilmadimi? Ekovi ham 6.5. Ekovi ham 6.5dan, ha? Rahmat. 6.5 million so'mdan. Donaga 6.5dan savdo bo'pti. Juda ham chiroyli lekin. O'ta katta variantidan ekan. Hojiboy, bitta savol, taroziga qo'yganmisiz buni? Tortilganmi? 150 kilo chiqadimi hozir turishi, mana shu. Chiqsa kerak. Mashalloh, barakasini bersin. Juda yaxshi. Yaqin qoladi. Chiqmasa ham shu 150 ga yaqin. Ha. Toshlarni ham ko'rsatib o'taman. Nihoyatda ko'kraklari ham yaxshi, lekin o'ziga zo'r olgan, lekin suyagi yo'qolib. Juda zo'r semirgan ekan. Mana hatto yana bitta katta qo'chqor turibdi. Katta qo'chqorni. Assalomu alaykum. Nechi pul narxatyapsiz aka? 5. Qancha so'radi bozor? Bozor 5 qilyapti. Bozor 5 qilyapti. Siz nechi pul narxatdingiz? 10. Jichcha bor-a? Qancha bor-a? Mana ajalar. 5 millionga sotilmadi, savdosi bo'pti. Jichcha bor deyapti. Juda ham yaxshi ekan. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Mana qarang, juda sifatlilar ko'p, zo'r chiqib, ko'p chiqaradigan tushgan. Zo'r semir qo'yganlar ekan mana bular. Ko'ra. Akalar yo'q ekan, egalar. Hojiboy sizga qaraydimi? Yo'q. Kim ekan egasi bu? Mana bizga. Barakasini bersin. Yaxshi. Nechi puldan bo'pti hojiboy bular? Bular ikkitasini 8 ga bermay turibdi. Juppaga 8 million. Kim siz olyapsizmi, sotyapsizmi? Olyapmiz. 84 ga. Yozdim, tuzarandim buni. Ko'p. Juppiga 84 ga olibdi akamiz. Juda ham chiroyli lekin. Juppiga bo'ldi aka. Rahmat. Juppiga sotilibdi 8 million 400. Juda ham yaxshi lekin. Olaman. Ha, qo'chqorlarga savdo bo'lyapti. Oling endi amaki, olib oling. Bir ko'rsatamiz. Qo'chqor nihoyatda chiroyli semirgan lekin. Barakasini bersin. Yoshi qanaqa ekan shu buni? Yoshi. Tishi nechida shu? Qo'zimi hali? Rahmat, qo'zi ekan hali. Boqadigan ekanda bo'lmasa yana ozgina. Juda ham yaxshi. Barakasini bersin. Chiroyli qo'chqorlar ko'p chiqibdi bugun bozorga. Bozorlar ham to'lib ketdi qo'chqorlar lekin. Qo'chqorlar ko'p. Savdolar ham juda zo'r savdo bo'lyapti lekin. Rasa qizigan bozor. Qiziqqan akukalarimiz har yakshanba bozor bo'ladi. Kelaverasizlar. Nima bo'ldi oldilaringiz? Nechi pul bo'ldi? 11 million. 3 ov, ha? 11 million bo'pti. Qo'zimi hali bular? Qo'zi ekan. 3 tasi 11 million so'm bo'pti. Juda ham chiroyli ekan. Yaxshi sotilibdi lekin, hurmatli akalar. Qo'chqorlar ham katta qo'chqorlar ekan-da. Bittasi sotilgan shekilli, o'sha yerda. Sotilgandan sekin ko'rsatib o'taman. Xato va kamchiliklar uchun ming bor uzr so'rayman akalar. Odamlar ko'p. To'g'ri tushunasizlar. Polvon qo'shib turing-da. Qaysi biri baraka bo'ldi shu? Ikkovimi nechi pul? 66. 6 million 600, ha, jupiga rahmat. 6 million 600 ga baraka bo'pti ikkovi. Juda ham chiroyli, yaxshi boqadigan qo'chqorlar ekan jonivor. Boqma qo'chqorlar. Mashalloh. Mana bu o'zimizni qo'ylardan mesmi? Ha, shunday. Mesmi, ha? Rahmat. Barakasini bersin. 6 million 600 mesli qo'chqorlar sotilibdi, qo'z qo'chqorlar. Hojiboy, qaysini savdo qildingiz? Savdo qilmadim, savdo. Savdo qilmadingizmi? Yaxshi. Barakasini bersin, juda ham yaxshi. Nechi pul savdo qildi bularda aka?
87 jupiga mı? Rahmat. Jupiga 8 million 700 000 savdosi bo'libdi mana shu ikkov qo'chqorda. Qo'zi bular hali, ha? Yotishmizganmi? Ha, mana 6 tish. Mana shu. Ikkov ham 6 tishdan ekan. Juda ham chiroyli lekin. Juda yaxshi semirgan lekin bular ham akalar. Etoshi yaxshi ekan. Bular ham bo'ydor ekan, uzunligi ham mana uzun ekan lekin. E'tibor qilinglar mana, e'tibor qilib qo'yinglar. Mahatta uzun. Yaxshi. Juda ham zo'r bozorlar. Yo'l ko'p cho'zib yormasdan hurmatli akalar, yana bola qo'ylarni qatordan ham sekin ko'rsatib o'ramiz. Qo'zi qo'chqor boqmalardan sekin. Yana bolalardan nech pul bo'libdi shep? 6 million. 6 million. Oling, oling. 6 million so'm. Barakasini. Olib chiqib ketishyapti akalarimiz. Yurishini qaranglar, buni paxtalarini qaranglar, orqa tomondan juda chiroyli. Hammaga nasib qilsin, hurmatli akalar. Mana shunaqa qo'chqorlardan boqish. Juda ham yaxshi. Savdolar do'lamiz akalar, nihoyatda qiziyapti savdolar. Mana savdoning zo'ri bo'lyapti, juda ham chiroyli savdo. Bozorda men qiziq joyi mana shuda. Mana shu ko'rsatib oladi. Nech pul berdingiz savdoga baraka? 700 berdik. 3 million 700 qaysi biriga? Mashingami? Rahmat. 3 million 700 ming so'm pul beribdi akamiz. Juda ham chiroyli lekin. Juda ham zo'r. Ana mashhurda bir ayt. Yaxshi lekin. Tish buzmaganmi aka bu? Buzgan ha? Tish buzibdi akalar, ikki tish ekanda endi. Qo'ziga o'xshayapti lekin turishlari ham. Juda ham chiroyli. Yaxshi barakasini bersin. Nasib qilsin hammaga. Rahmat, salomat bo'linglar. Barakasini bersin, juda ham chiroyli. Hojiboy, nechi puldan qaytyapsiz? Assalomu alaykum. Alaykum yaxshimisiz? Salomatmisiz? Nechi pul deyapsiz? 5 deyapsiz. 5 deyapsiz. Qancha savdo bo'ldi bozor? 3 million 900 ha? Ozgina qoldi, xudo xolasa. 3 million 900 ming so'mga savdo bo'libdi. Tish buzmaganmi hali? Shishak bo'ldi. 2 tish ekan ha? Xudo xolasa 2 tish ekan, yaxshi. Juda ham chiroyli lekin. Bozor semirdi. Hojibo bozoringizni bersin. Rahmat. Hurmatli ukalar. Ko'rasizlar, sekin yo'lingiz bormas, savdoni olamiz. Savdolar bo'layotgan joyda sekin. 25 ming so'm berarmasalar. Savdoga baraka nechi pul berdingiz, chep? 25 ming kam 29. Mashinangami? 25 ming kam 2 million 900 mingga savdo bo'lyapti. Mana shu qo'chqor. Qo'chqor bu? Qo'chqor ekan. Chep, mashina ko'rsatib oladi. Qancha ro'yxatdan chiqdi? Ha, mana grammi. Juda yaxshi. 900 ming, 25 ming kam. Juda ham zo'r. Qaysi narxinga pul berdingiz, aka? Savdoga baraka, nechi pul? 3.5 million. Yana bitta olmang-ku. 3.5 million. Juda ham yaxshi, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Juda ham chiroyli semirgan. Boqma qo'chqor ekan-da. Boqadigan qo'chqor ekan. Yaxshi. Bozorlar. Bemojonim 2 million oldi. Nima deysiz aka? Yaxshi, ko'ryapsiz. Mana hurmatli akalar, o'sha yerda yana qizg'in savdo ketyapti. Juda ham qizg'in savdo bo'lyapti. Savdolar ko'rsataman. Eng qiziq joylarida. Qaysi birini berdingiz? Mana shumi? 2 million 900 mingga savdo bo'lyapti, mana shu realni sotilgani yo'q hali. Juda ham chiroyli. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Charchamang, tuzimisiz? Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Savdo qilmadingiz nargin? Necha puldan? 8 4 puldan. Uchoviga? Uchoviga 8 million 400 ming so'm pul beribdi bozor. Barakasini bersin. Juda ham yaxshi. Boqma qo'chqonlar ekanda. Uyda bormi shu? Uyda bormi yana? Qo'chqonlardan bormi uyda? Ha, uyda bor ana. Telefon raqamini qo'yib ketaylimi? Nomeringizni qo'yib ketaylimi? Yashat emasmi? Rahmat, salomat bo'linglar. Bozorlaringiz bo'lsin. Salohiddinuz aka. Salohiddinuz. YouTube'dami? YouTube, xudo xohlasa. Shunaqa hurmatli ukalar, sekin
ko'rsatib mana bozorlarni shikastdan ham ko'rsatib o'tib ketaman. Tomosha qilib, bozorga kelganda bo'lib, aylanib ketaverasizlar, musofirda yurgan aka-ukalarimiz. Mana. Juda zo'r bo'lyapti bozorlar ham, lekin rosa qiziyapti. Zo'r qiziyapti bozorlar. Mana shu hoji buvan savdosini olamiz. Keling shuni. Ha. Ana, mana shuni ko'rsatib olay, iltimos. Video ko'r. Hoji buva necha pul savdo bo'lyapti? Savdoga baraka. 8 ming bo'yapti. Uchovimi? Ha. Juda ham chiroyli lekin yaxshi. Rahmat. 3 800 000. Yaqin kelib qoldingizmi? Mana videoda ham olamiz. Qo'shing hoji bu ozgina qo'shing. Yaxshi lekin. Qo'chqonlar, qo'zilar ham zo'r ekan lekin boqadigan ekan juda chiroyli. Bu yoqda aka. Mana bu qo'ylar sotiladi. Mayli, endi ancha farq qiladi. Juda yaxshi. Shunaqa hurmatli aka-ukalar, endi har xil odam bor-da bozorda. Kimdir oldi edi, kimdir olmadi edi. Shunaqa. Ko'rib ko'rasizlar, qo'zilar qatoridan ham sekin ko'rsatib o'tib ketaman akalar. Necha puldan deyapsiz aka? Qancha qilishdi? 2 million. 250 ming savdo qilishdi. Jupiga? 2 million 750 ming. Qo'chqormi ko'y? Ko'y ham sog'liq aka. Juda ham yaxshi, lekin necha oylik hozir bular? Bahorlik. Bahorlik. 2-3 oylikdan ekanda jonimiz. Juda ham yaxshi. Yosh qo'zilardan-da, lekin juda ham chiroyli. Keldim, yana bolalar qatoridan sekin. Egizak chiqqan bo'lsa, egizaklardan ham ko'rsatib o'tib ketaveramiz, qo'zilardan. Aylantirib. Necha pul bo'libdi, shef? Necha pul? 1 million 800. Oldingiz-a? 1 800 000 olibdi. Bolasi nima buni? Bolasi qo'chqormi, sog'liqmi? Bolasi sog'liq. Bolasi sog'liq. Yoshi qanaqa ekan enasini? 2 kishi ekan. Endi 4-chisiga endi harakat qilyapti ekan jonivor. 1 800 000 ketdi mana. Enasiga chicha mehr berish kerak ekanda ozgina. Ozgina mehr yetishmayapti. Mehr bersa yaxshi, lekin barakasini bersin. Rahmat. Bozoringizga barakasini bersin. Qanchadan berdi? Qo'zilar, yana bolami bular? Necha qo'y? 4,5 ming. Egizak? Yo'q, egizak. Bitta mana. Ha, bu buni bolasi, bu buni bolasi. Necha pul qildi mana shuni? Bitta. Pul bermadimi hali? Narxini bilmadim hali qancha. Narxini bilmadingizmi? Siz bilasiz narxini? Jupigami? 4,5. Ona bolaga 4,5. 9 million. Zo'r pul beribdi, lekin juda ham chiroyli bo'ldi. 9 millionga. Вообще zo'r pul beribdi, lekin bozori kelgan ekan bu kaxonda. Sotish kerak edi. Mana lekin juda ham katta qo'chqor bo'ladiganlar ekan, lekin. Kelajagi bor ekanda. Bu qo'chqormi, sog'liqmi bu? Qo'chqor, qo'chqor deyapti. Qo'chqor ekan haqiqatan. Juda ham yaxshi, lekin 4,5 milliondan bozor pul beribdi, sotilmadi. 9 millionga. Turishlar ham yoshki jonivor hali mana. Kitishdi endi buzganda o'rta yosh bo'lib. Rahmat, bozorlaring bersin. Savdoga baraka. Necha pul savdo bo'lyapti? 5 million 300 ming so'm aka, 5 ta qo'chqor. 1 million 60 mingdan. 1 million 60 mingdan donaga. Hammasi qo'chqor ekan jonivor. Juda ham yaxshi lekin. Salohiddinov aka. Mashhur qo'chqorlar ekan, juda ham chiroyli lekin. Bor baraka. Bizning dukamiz bor. Agar ekan. Salohiddinovdan. Salohiddinov aka. Salohiddinov. Mana 1 million 60 mingdan savdosi. Juda ham chiroyli savdo bo'lyapti. Ha. To'liq yo'q. Og'amimni ko'rdi. U bunaqa bo'lmaydi-yu. Yolg'on gap bo'lmaydi-da aka. 500 ming berdi, to'liq qo'ydi. 100 ming berdi. Yo'q, ochiq o'yin bo'lyapti lekin. Juda ham chiroyli savdolar. Mana akalar, barakasi juda yaxshi bo'ldi. Savdolar qattiq bo'lyapti lekin tushda. 1 million 60 mingdan sotilmay turibdi. Realni bo'layotgan savdolar. Qo'zilarni ko'rsatib o'tamiz.
Qo'zlar qatoridan. Qo'ylar ham holatiga qarab bo'lavorar ekan de endi savdolar ekan. Nech puldan savdo qildi akalar? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Nech puldan qildi? 2 million bo'ldi shekilli. Oldilaringmi? Sotildik. Sotildimi? 2 million sotildi. Qo'chqorimi sog'ligimi? Ikkovi ham qo'chqor, ha? Rahmat. 2 millionga sotilibdi qo'chqor ekan mana shu to'yda. Shu to'yni ketmagan qo'chqorlar hozir. Bu ham chiroyli ekan. Qolganlarni savdo qilmadimi? Savdo bo'lgan yo'q, mana qolganlari ham mashin sheriklari ekan. Shunaqa hurmatli akalar, Qirg'izistondan kelgan boqmoq qo'chqorlardan sekin ko'rsatamiz. Beramiz. O'sha yerda Hoji buva juda chiroyli savdo qilyapti. Savdo ko'rsatamiz. Savdoga baraka, nechta savdo bo'lyapti? Qaysi biri? Ikkinchisi. Rahmat. 3.5 million so'm savdo bo'lyapti. Ikkinchisi mashin ekan, jonivor. Mana shu. Juda ham zo'rli ekan. 3.5 million so'm boqmoq qo'chqor ekan, jonivor. Olag'osh bo'lib qolganidan olib bitta ehson o'tkazib borsa bo'lavorar ekan lekin. Uzunligi nihoyatda uzun ekan. Bo'yi ham bo'ydor ekan jonivor. Galdasi kuchli ekan-da. Mana oldi tomondan ko'rsatib o'taman sizlarga. Salohiddinov. Salohiddinov deb yozsiz. Mana hurmatli akalar, savdo bo'layotgan joylardan sekin ko'rsatib o'tamiz, ketirasiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, yaxshi kunda ko'rishaylik iloyim. Sekin birovlik to'xtatib qo'yamiz shu yerda. Yaxshi kunda ko'rishaylik iloyim.